Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Shu ko'rib turgan New avtomobili sotiladi. Yili 1981-yil chiqqan, 1983-yil olingan. Adresimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi, 4-kul tumani, Adakayev 11-chi birkatdamiz. Shu mashinaning egalaridan sotiladi. Perdoklar polni ishlab turibdi. Soz holatda mashinamiz. Motor remont bo'lgan. Durgan mashin bu. Durgan bilan ko'p vaqtdan beri durgan mashin. Remont bo'lgan. Tozadan bosilgan hamma narsasi, radiatorlar ham to'liq bo'libdi, akkumulyatorlar ham. Tayyor mashin, hech qanday rasvodat shart emas. Splashni kraski bo'lgan, kraski bo'lgandan spakulov ko'rib so'ng kraski bo'lgan emas. Prosto kraski yusabilgan, spakulovki bo'lmagan ichki. Balonlari to'lsan toza. Taylandan bo'zaydigan bo'ladi-da. Meni toza turibdi endi mashina. Bundan ko'rsak ko'rgan mashina emas. Prezep park bo'lgan mashina. Meni toza turibdi. Prezep tortgan emas. Bundan ko'rsak ko'rgan mashina. Prosto ko'p vaqtlarini durgan mashina. Narxiga kelgan bo'lsak, narxi 50 million aytilib turibdi. Kelishib qaytib beriladi, aytilgan baho sotilmaydi. Ekranlarda ko'rinib turgan telefonni menga bemalol bog'lanib, mashinamizga kelib, yurib, kelishib osonlab bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'ling. Keyingi videolarda görüşünce yetkazgan vaqtingizga rozi bo'laman.